Azizlarim, hammaga salom. Juda ko'p iltimoslar Instagram orqali, YouTube orqali keldi. Hamma aytibdi, iltimos yana coverlar qilinglar, zo'r chiqdi, eski o'zbek ashulalarini esladi. O'shaning uchun bugun yana bir bor mehmonimiz Ruxsora. Hammaga salom. Vaqt ketkazmaymiz, ikkinchi qism. Ketdi. Hamma biladi alif be topojineki abebe hamma biladi alif be topojineki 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 balandadanda hayot ochganda kerak yo'q ekan nafas ochilganda manga ber xudo hamma yodimni baxt bu joy va meni to'la oy ha Barakat, barakat, usta harakat Ko'cha boy topgan hali baxtga eramadi Hamda, manda, manda Hayot davomi sanda, sanda Ora ko'zlaringa bo'ldim axliyo Sen esa tashlamaysan bir qiyo O bir qiyo, o bir qiyo Bu dunyoda tengi yo'qsan go'yo Ora ko'zlaringa bo'ldim axliyo Sen esa tashlamaysan bir qiyo O, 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 o Bu dunyoda tengi yo'qsan go'yo Tungi kapalak es Singil tabiat Qizlarga hamiyat Deganda Tafiyatingi sultan mo alo Alam balo Alam balo Alam balo Yengil tabiat Qizlarga ahamiyat Deganda da da Tafiyatingi za doyo Alo Alam balo Alam balo Lalo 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 Azlarim Abone bo'linglar, like'ni bosinglar va albatta share qilinglar.